Hozir. Hozir jonim. Ozgina sabr qiling. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yig'lama, Salim. Bo'ldi. Kiravering. Voy bu, chirqillab yotibdi-ku bola bechora. Keling, keling. Undan beri ahvol shu. Assalomu alaykum. To'yib emolmayapti-da. Yaxshimiz, kelin poshsha. Siz uchun chaqirdim. Oy, siz bu yoqqa o'tib oling. Axir sizni ham yosh bolangiz bor-u. Qani? Namuncha bolangiz yig'loqmi? Shamollab qopti kelinim. Nimjonda, shunga emizib bering. Issiqroq kiyinish kerak. Men tashqarida bo'laman. Xo'p, bo'laman. Ha, issiq kiyinmaydi bular. Aytganingiz bilan quloq solishmaydi. Iltimos, yo'q demang. Ha, xo'p. Umringizdan baraka toping, qizim. Tug'ishi bilasiz-u, qarashi bilmaysizmi bolaga? Kelinimda ayib yo'q, qizim. O'zi ham qiynalib ketdi. Ko'kragi ust kemasa nima qilsin, bechora? Uy-uy, muncha ochofat bolangiz? Toba qildim, charchab ketdim yemiz urib. Birinchi tug'ishingiz nima balo? Ha, shunaqa. Emiz olmasa ekansiz, nima qilardingiz havas qilib? Siltamang bolam. Emsang-chi. Voy voy voy. Ey, rahmatingiz shu mahali. Toba qildim. Ham emizi ber, ham. Jon, kelin, unaqa demang, uyat bo'ladi-ya. Baraka toping. Ana bo'ldi. Uxladi. Kechirasiz, rahmat. Mayli, men ketdim. Bu yog'iga o'zingiz qararsiz. Rahmat, qizim. Nima qilay bo'lani, yaxshi ko'rsa. Allohdan qaytsin. O'zim-ku oilada yolg'iz farzand. Men qaytmasa ham roziman, xolajon. Doim ikkita o'g'lim bo'lishini orzu qilardim. Mana, to'ng'ichi tug'ildi. Xudo xohlasa, ikkinchisini ham berar. Daqiqa kiraman chiqaman. Nima bo'ldi o'zi qudan? O'zingni ko'p urintirma deganlar. Ular yana qurishib qoldimi? Bolaligidan bor bu kasal. Qo'l telefoningizda Fotirjonga qo'ng'iroq qilib bering. Xo'p, xo'p, hozir. Bolalarim hali xabari yo'q. Alo, eshitaman, kim bu? Fotirjon. Bu men qaynotangizman. Yurak qattiq zo'riqqan. Shuni hisobiga qon bosimi ham ko'tarilib turibdi. Kechirasizlar. Kirsam maylimi? Keling, kiravering otaxon. Xo'p, qolgan gapni keyin gaplashamiz, Mahmud Husanovich. Mayli, siz boravering bo'lmasam. Xaliroq kiraman. Xo'sh. Qisqasi gap bunday otaxon. Faqat siz bardam bo'ling. O'zingizni qo'lga oling. Xo'sh. Biz jarrohlar haqiqatni gapirishimiz kerak. Shuning uchun meni hozirgi aytadigan gaplarimni diqqat bilan eshiting. Yurak bilan hazillashib bo'lmaydi, otaxon. Mahmud Husanovich, uzr. Onaxonimiz mazalar bo'lmayapti. Qon bosimlari ko'tarilib ketibdi. Ko'rib bering, iltimos. Hozir, otaxon. O'tirib turing. Vaziyat juda qaltis.
Onaxonning ahvollari og'ir. Assalomu alaykum, Qudog'ay. Qudog'ay? Agar vaqtida operatsiya qilinsa, umrlarini yana bir yilga cho'zish mumkin. Qudoshangiz kela olmadilar. Eshityapsizmi? Astag'firulloh. Bordi-yu operatsiya qilinmasa, nari berisi bilan bir oydan keyin bandalikni bajo keltiradilar. Tushunaman, otaxon. Sizga ham oson emas. Lekin bitta yo'li bor. Gaplarimni eshitmayaptilar shekilli. Qimir etmay yotishdan o'lib qolganmi deyman. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsak, bizdan rozi bo'ling. Bunday operatsiyani butun dunyoda faqat 5-6 ta odamgina qila oladi. Shunday jarrohlardan bittasi meni ustozim. Novosibirskda ishlaydi. Asli Moskvalik. Agar xo'p desangiz, qo'ng'iroq qilib chaqirishim mumkin. Bordi keldisini hisoblamasak, xarajatini o'zi 50 ming dollarga boradi. Xullas, bor gap shu. Bu yoq o'zingizga havola. Nima deysiz? Rozimisiz? 50 ming. Ha, men roziman, nima ham derdim. Mahmudjon, men roziman o'g'lim. Qo'ng'iroq qiling. Chaqiring. Bora qoling. Ota, 50 ming dollar hazil ekan pul emas. Tushunaman, o'g'lim, o'rgilay sendan qo'ng'iroq qil. Alo, Valeriy Ivanovich. Slushayu. Valeriy Ivanovich, assalomu alaykum. Здравствуйте. Bir yiliga olib qolish uchun 50 ming dollar. Fotojon, o'g'lim. Bir yil 365 kun degani. 365 kun onang biz bilan birga bo'lsa. O'g'lim, buni nima shayman? Shuni maslahatiga chaqirgandim sizlarni. Nima deysizlar? Kevot. Assalomu alaykum. Esiz joydami dadi? Ha, doktorlar hamma narsani gapiraveradi-da, pul olish uchun. Xo'p, mayli, pulni berdigam deylik, lekin kafolat beradigan odam bormi? Shuncha pulni qayerdan topaman? Menga oson tutmang-da, dada. Men oyimni yaxshi ko'raman. Oyimni yaxshi ko'rganimdan oldilariga ham bora olmayapman. Kasal yotganlarni ko'rsam, yuragim ezilib ketadi. Meni ichim yig'layapti, dada, ichim. Bu yog'ini ham o'ylang-da. Kasal odamni ko'rsam, 3-4 kun o'zimga kela olmayman. Taqdirga tan bermay ilojimiz yo'q. Men hech narsa qila olmayman. O'sha kafolat bera olmaydigan doktorlaringizam xudo emas-ku. Shuningdek, dada, hech kim peshonasiga yozilgan umrdan ortig'ini yasha olmaydi. Nima desangiz deng-ku, lekin mendan umid qilmang. Mayli, o'g'lim. Faqat sendan bu gaplarni eshitaman deb hech ham o'ylamagandim. Axir bu farzandlik burching emasmi? Ne afsus, senga tarbiya beribmiz-u, mehr bermabmiz. Tosh bag'irligini bilmagan ekanman. Menda yurak yo'q deb o'ylaysizmi? Menda ham yurak bor. Faqat bu bilan oyimni dardlariga malham bo'la olmayman-da. Vijdonim qiynalyapti. Lekin o'sha 50 mingni qayerdan olishni o'ylayapman. Yig'ib qo'ygan bo'lsam-ki, olib chiqib bersam. O'ylamay gapirmang, dada. Oyim bir yil emas, 10 yil yashasalar ham mayli, lekin kafolatini kim beradi? Shuni sizga aqlim yetmayapti. Ha? Bor, kim bo'l? Kallis bormi? O'zim bilaman. 50 ming dollara uyimni sotib, o'zim ko'chada yashaymanmi? Meni bitta narsa qiziqtiryapti. Bu qahr yuragingda qachon ildiz otib ulgurdi, hayron. Emiz olmasakansiz, nima qilardingiz havas qilib? Siltamang bo'ladi. Emsengchi. Voy voy voy. Rahmatingiz shu mahali.
Tövbe kıldım. Ham iyimizi bir. Ham. Can kelin, ne kadimeyin uyat buladı ya. Belkim sen haqdirsan. Lekin bilib qo'y. Ota-onangga neki bersang, bolalaringdan shu qaytadi. Hammamiz ham xom sut emgan bandamiz. Sen bechoraga ham oson emas. Mayli. Mendan o'tgan bo'lsa uzr. Bo'pti bolajonlarim, vaqtimiz yo'q. Men endi bora qolay. O'zimdan qochib qayerga ham borardim. Bitti ota ona, o'nta bolani boqa oladi-yu. Bir yil onang yoningda bo'lib boshingni silasa, yomonmi? Omon bo'l. Dada, meni siz bilan. Sen kirillama. Oldin bir tempil top. Menga boqaman desan, mundoq qil, o'tir. Mana. Ani ko'rsatingchi amaki. Hamma hujjatlari bor. Muammo bo'lmaydi. Notarius bilan o'zim gaplashaman. Bo'ptimi? Yuring. Rozi bo'ling aka, 30 bo'lmaydi. Boring yana 34. O'tiring amir. Rahmat. Rahmat, yaxshi. Men bu kishilar uylarini sotmoqchi edim. Hujjatlarni tekshirib bersangiz. Amaki, ikkita o'g'lingiz ham sizga ro'yxatda turar ekan. Ularning ham roziligi kerak, bu shart. Ularning imzosisiz hech qachon uyni sota olmaysiz. Mana. Ozgina qoldi. Aka. Ha, assalomu alaykum kinaya. Va alaykum assalom. Bo'y, dadam qo'ng'iroq qiluvdilar, zarur ishlari bor ekan. Ish qilib uyda bo'lsin-da. Ya, assalomu alaykum. O'g'lim uydami? Senga nima ish deganda tayinlagandim. Bozorda kimga tashlab kelding? Aka, men uyda ekansan. Dada, keling. Yaxshimisan, bolam? Fotirjon, yana nima gap? Va alaykum assalom. O'g'lim, men hovlimizni sotmoqchi bo'layapman. Xo'sh, nima qilish kerak? Davoyim yo'q deb qo'l qo'yib bersang bo'ldi, bolam. Bo'pti, olib keling. Ha. Qayerga qo'yay? Mana bu yerga. Nima deb yozish kerak edi? Buni ham tushmadi-yu. Shu uyni sotilishiga da'voyim yo'q deb. Qaysi hovlini? Onang bilan. Sezordagi hovlini. Voy voy voy. Nimalarda baljirayapsiz? Tavba qildim. Oyim u hovlini katta nevaramga beraman. Chirog'imni yoqib o'tirasizlar deganlar edi-ku. Yo'q, men bu qanaqasi tushunmadim. O'g'lim Angliyadan kelsa o'shanga beramiz deb o'tirmiz-ku biz. Unaqa demang. Shuni ham sotib olmoqchimisiz? Sizdan qoladigani bitta vayrona hovli edi, dadajon. Qo'l qo'y. Bo'pti, bo'pti. Soting hovlingiz o'zingizga siylov. Mana. Yomonsiz. Bo'ldimi? Bo'pti, boring. Rahmat o'g'lim, umringdan baraka top. Bilasanmi, o'g'layni? Qaysidir chol aytuvdi. Ota-onang bo'lsa bo'lsin. Og'zi burni bo'lmasin deb. Ko'rdingmi? Sochingni oldirganimiz yaxshi bo'ldi. Bu uyini ko'rgani boramiz endi. Chiroyli bola bo'p, xo'p? Xo'p. Taksida ketaveramiz. Dadasi, yura qoling. Alo. Oho. Qayerdasan? Uydamisan? Ko'chada edim. Nima edi? Menga qara. Men qo'l qo'ydim. Sen qo'l qo'ymagin. Nima? Nega aka? Uyini sotmaslik kerak. Oyim og'riyotgan bo'lsalar, nimalar deyapsiz aka? Men ham pul qidiryapman. Dadam shoshib qoldilar. Hozir begonaga ham bu uyni sotishga tayyorlar. Nimalar deyapsiz aka? Pul kerak-ku axir. Operatsiya tekinga qilishmaydi. Unday bo'lsa. Dadam seni oldinga borganlarda ayt. Uyini meni nomimga o'tkazib bering degan. Qanaqa qilib aka? Keyin qo'l qo'yaman de. Pulini men senga beraman. Gapimni tushundingmi? Ha? Tushundingmi? Xo'p. Boshqasi bilan ishing bo'lmasin. Xo'p. Ha? Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Fotih akam kelar ekanlarmi? Ha. Thank you.
Ну как там больная, а? Состояние удовлетворительное. Вот медкарта больного. Пожалуйста. И кардиограмму тоже. Нет, ту. Ясненько, ясненько. Да. А это расшифровка кардиограммы. Почему ты не привез ее в Новосибирск? Заставил старика мотаться 4 часа в самолете. Дело в том, что месяц назад у него состояние было очень тяжелое. Как вам объяснить, Валерий Иванович? Ее муж напомнил мне отца. Ох, онасы, бу куллар хам отып кетар. Хаммасы яхшы болад. Умид билан яшаш керек. Умид билан. Дадасы кояшны сагынды. Кояшны көргем келепті. Кояш чыгар мекен. Мы не боги. Наши гарантии всего год. А там уж как повезет. Да. Ну ладно, идемте. Слушайте, куринки. Ассаламу алейкум. Яшим сулар. Ассаламу алейкум. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. А кем тебе будет эта больная? Она моя бабушка. Она выздоровеет, да? Мой золотой. Дай Бог. Будь мужчиной. Дай Бог. Держись. Конечно. Все будет хорошо. Счастливо. Юриля. Спасибо. Корпмастан 3 года. Мы юрегин операция клышу. Что начинаем, доктор, да? Онасы. О, онасы. Кузин ач. Куяшин аллакачан чикап хонайны стып дырыпты. Мана, сен сураган куяш. Узым чиздым. Хакикай болмасаям, лекин тафты барсы гекен. Калай. Бу мені куяшым. Скетіяпман. Тафты сенген бар яптым, онасы? Мені скетіяпман. Хазыр да, онасы, хазыр. Су ішмақшы біза? Карап тұр. Пшшш, олесен де ічіп юваресен. Бар болинге, дадасы. Али бу сезам. Али кече болин. Бу менден сенге соуға. Шу ерге койып койсай, качан куяш шықарекенде күту отырмайсан, дайыма ханайны ярытып, ыстып тұрады. Куяш үзді. Қалбенгіз қараратын сізі епман. Күңлім тағдай көтарылды. Сіз білен кеткен ғымрымдан хечем афсусланмаймын. Бұ гапларыны қой. Үләйім. Апма? Мен әва болаларымызны бақтыге соғ бұлын. Дадасы. Ассаламу алейкум, аке. Здравствуйте. Извините, как там больная? Хорошо? Нормально. Она моя мама, а я ее сын. А, вы старший да. сын? Спасибо, что есть на свете такие дети. От Ангер Ахмад. Спасибо, спасибо. Нема геп? Hammasini bu yoqqa. Bunaqa, ey. Ya, assalomu alaykum. Alaysizlar. Salom. Ormanglar. Opke. Ha, hammasi joyidami? Nima qilyapsiz aka? Qara yana. Yaxshi.
Men bora qolay. Xo'p. Ha, Bahodir aka, chaqirganmidingiz? Pulni tayinlab qo'ydilaringmi? O'tkir aka olib ketdilaringmi hozir? Olib ketdim. Unda ketaver. Ha, xo'p. Oy jonim bolam, menam hozir bu uyni oldidan keldim. Amaki, beri qolayim o'sha pulni bobomga. Men qotdi bo'lsam, top beraman shu ellik mingni. Sayyid? Yana shu yerga keladimi? Yo'q, o'zingizni bosing. Bola emas, bola. Bar bir amal qilishga kelmadim. Nima gap? Bolani siltamasangiz-chi, begona joyga kelmadingiz. Hech shapkangni kiytasiz. Men dadani chi marta aytganman sizga chaqiravermay deb. Ha, buni ham o'qishi bor, o'z uyi bor axir. Hech to'g'ri qildim. Yurtasiz. Pulini jaraq-jarasada bersang ham uyni bo'shashmaydi. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Ketdikmi? Ha. To'g'ri domga haydang. Qo'shni? Ha, ko'chib ketyapmiz. Shunday bo'lib qoldi. Uy topiladi, odam topilmaydi. Ketdik. Bolalarim, Xudo xohlasa menga ertaga javob berishar ekan. Doktor aytdi, ancha yaxshi bo'lib qoldim bolam. Juda yaxshi. Faqat oyi, hovli sal sovuqroqmi deyman-da. Doktor, oyinglarni ehtiyot qilinglar, issiq ushlanglar, qiynab qo'ymanglar dedi. Shuning uchun bahoni domiga boradigan bo'ldinglar. U yer issiq, xotirjam bo'lasizlar. A, baho? Ha, oyi. Akam to'g'ri aytibdilar. Hovlida sovuyib qolishingiz mumkin. Dom issiqroq. Bo'pti unda, menga ruxsat. Fotihjon, shoshma. Labay. Tana joning sog' bo'lsin, bolam. Dunyo turguncha turgin. Shuncha pul xarajat qilding men uchun. Rahmat senga. Endi meni qancha umrim qoldi? Xudo biladi. Unaqa demang, oyijon, Xudo xohlasa tuzalib ketasiz. Ana doktorlar yaxshi deyishyapti. Hali yana to'ylar qilamiz. Sanjarni to'yda o'zingiz bosh bo'lasiz. Xo'pmi? Men endi doktor bilan gaplashib kelay, maylimi? Mayli, oyi, siz xavotir olmang. Hech narsani o'ylamang. Xo'p. Xo'p, xo'p. Mehribonim. Yaxshi yoting, xo'pmi? Rahmat. Baho o'zing qaraba, urintirib qo'ymanglar. Mahmudjon, javob bo'ldimi? Javob, qo'shiq. Rahmat o'g'lim, ilohim baraka toping. Bu yaxshiligingizni o'li o'lgunimcha unutmayman. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Qiyomatli ota bola bo'lamiz endi. Hayotning qiziq damlari ko'p, damlari ko'p, damlari ko'p. Inson boshida har xil g'amlari ko'p, g'amlari ko'p, g'amlari ko'p. Tangrim men tanlagan yo'limdan adashtirma, yaxshiga yor qil, yomonga yondashtirma, o'zing guvohsan. Yonimda do'stimdan ko'ra dushmanlarim ko'p, dushmanlarim ko'p. Istiroblar boshda yomg'ir bo'lganda
Bardek yengil gap ham og'ir bo'lganda mevani daraxtdan uzolmas qo'llarim soyam o'zimga begona bo'lganda istiroblar boshda yomg'ir bo'lganda bardek yengil gap ham og'ir bo'lganda mevani daraxtdan uzolmas qo'llarim soyam o'zimga begona bo'lganda atrofimga to'lib ketsa yolg'onchilar sinishimni boylab yurgan foylaqchilar oshimni yeb to'yib tovog'imga tupurib uyalmasdan deydi zotimiz falonchilar atrofimga to'lib ketsa yolg'onchilar sinishimni boylab yurgan foylaqchilar oshimni yeb to'yib tovog'imga tupurib uyalmasdan deydi zotimiz falonchilar Mendan degil yarab yo'lingdan adashtirma yaxshiga yor qil yomonga yondashtirma o'zing kechirgil bo'ynimda savobdan ko'ra gunohlarim ko'p gunohlarim ko'p Oydan, Oydan, qayoqqa ketdi ekan, ha? Oydan! Mensiz erim sho'rlik nima qiladi? Bolalarimchi. Sayjonni ko'toyini ko'rolmasam kerak. Oydan, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Biron gap bo'ldimi? Yo'q. Siqilyapsanmi? Yo'q. Shunchaki o'zim bir aylanay devdim. Yo, mazang bo'lmayaptimi? Yo'q. Yaxshima, rahmat. O'zingni ehtiyot qil endi, xotin. Baba, nima bering? Yana birpas aylanaylik, Sayidjon bolam. Buying narsa olib olsin. Chiroyli turibdimi? Yo'q, yarashdimi? Yo'q, bu yarashmadi. Mana bu do'ppini kiyib ko'ring. Mana unisini kiyib ko'ring. Yo'q, shuni kiyasiz. Men do'p kiymayman, shlyapa kiyaman. Bilasan. Mana, binoyda yarashib turibdi. Endi shlyapa kiymay doim do'p kiyib yuring. Xo'pmi? Yaxshi. Senga ham do'p olib beraymi, a? Mayli. Nega bunday qilding, onasi? Kim bor? Keling. Xush kelibsiz. Voy singlim, choponingizdan ko'rsatvoy. Kaltasidan beraymi? Ha, nevaramga olmoqchi edim. Mana o'si to'g'ri kelib qolar. Kiygizib ko'ring. Katta emasmikan? To'g'ri keladi. Yana nima? Do'ppi bilan bel bog'am bering. Mana. Xo'sh, yeyishlikmi? Bo'ladimi? Surpriz bormi? Bor, hozir. Kech qolyapmiz, bolam. Qolganini keyin yersan. Sizam. Hali yana qorning ochadi. Yo'q. Tezroq bo'la qoling. 2, 3, 4. Xo'sh, endi to'ydingmi? Qanot ketdik. Cholim ko'rmasinlar. Bo'ldi, bo'ldi. Mana, mana oling. Shundan ham olsam yaxshi bo'lardi. Undan ham beraymi? Narsalaringni olib bo'ldingmi? Yana kelar. Voy, bemalol. Kelavering. Men shu yerda. Voy, keldinglarmi? Bo'ldimi? Mana bu senga, Sayjon. Buni nima qilaman, bujon? Kiyasan, bolam, kiyasan, ko'tarib ol. Qani bo'lmasam ketdik. Sog' bo'ling. Kelib turinglar. Kecha Sanjarbek kepti. Rosa bizni sog'ingandir. Uni tezroq uylantirib qo'ysak bo'lardi, onasi. Xo'p. Yaxshi bitta qiz topishimiz kerak. Ke, bolam, ke. Shubug'on vaqt. Bujon, nima gap, o'zi? Sen bilan Angliyaga ketadigan kelini shu bugun tanlaymiz, aylanay. Qanaqa kelin? Nimalar deyapsiz bugun? Voy, o'zim o'rgilay. 4 kundan keyin ketasan. Qayerda bular? Ha, o'zimni yaxshi ko'rgan qizim bor-ku bu jon. Nima qilib turibsizlar bu yerda? Oy, dada. 50 ta 60 ta odam chaqirib qo'yganman axir. Ha, o'g'limmi? Mek maqtmoqchiman. Sizlar kiraveringlar, yursalaringchi. Yur, ketdik. Voy, sizlar aytganingizni qilmasa kim aytganini qilamiz? Tinchlikmi bu?
Ha, tinchlik masda jon bolam. Hozir kelin tanlaymiz senga o'rgilay. Shikarni kelindan tanlaymiz. Angliyaga boradiganlar. Ya, izizda o'sha yer o'zida ham tiqilib yotdi-yu qizlar. Seni shu yerdan uylantiramiz. Voy, bu yerda ular bizga to'g'ri kelmaydi. Bir daqiqa, turing. Hozir men kelaman. Shunda bobomni chaqirib kelib, birgalikda tanlaymiz. Urdi xudo. Voy, toba! Bobosiga nima bor ekan-a? Hey! Eshitdingiz mana varangiz nima deyapti? Voy, bunday. Yuraversiz, bular yaxshi o'zingiz tushuntirib qo'ying, men aytsam ko'nmaydi. Tinchlikmi, xudoga? Nima bo'ldi? Ay, xudajon, 4 kundan keyin bola ketadi, uylanmasak bo'lmaydi. Juda yaxshi o'ylarsiz. Uylatmasak bo'ladi. Lekin bitta shartim bor. Bitta shartim bor. Agar bo'lmaga yoqsa bo'ldi, uylanaman. Kelishdik. Agar yoqsa. Ha, rozimisiz? Agar bitta bo'ldi, uylanaman. Mayli. Uylamagan nomar. Xudajon. Ha. O'ting. Yaxshi. Qiz tanlaymiz. Yuring, bir ko'raylik. Qanaqa qizlar ekan ular? Hay Rozmat, chal childirmayni. Jonidan banket zo'r bo'lyaptimi? Chidasa bo'ladi. Siz kelin bo'lasizmi? Тоже мне. Фрайер нашёлся. Hey, bo'ladimi? Mumchilaganmisan, bolam, gapirtirsiz. Au, buniz. Dombillaganroq. Nima? Meni ham ko'zim uchitirgani yo'q. Charasxon, qani siz kelinchi? Jonidan. Hay, o'zim o'rgilay. Uydalaringiz yaxshimi? Xudoga shukr. Baraka toping qizim. Bo'ylaringizga o'zim bo'ydimor bo'ling. Qara, oy desa oydek, kun desa kunday husn jamoli bor-a? Qalay? Buva, sal semizroq deyman. Qiziq bola ekansan-ku. Londonga olib borgandan keyin dietaga o'tkazib qo'ysam, bir pasta cho'pdek ozib mana bunday bo'lib qoladi. To'g'ri kelmaydi. Yo, bu ham yoqmadi. Nimasi yoqmadi? Tovba. Bova uylanyaptimi, sen uylanyapsan? Yoqmadi-da, semiz aka, nima qilay? Bittasi bor. O'zimizni qarindoshlardan Sanjar beyni o'zi topgan. Hindlarga ma'lumlik qiladi. Uf. Men ham charchadim. Chaqiraymi? Ha bo'pti. Xotiningiz ajoyib. Chaqir o'sha qizni. Xo'p. Qani qizim, kela qol. Tanamdan jon chiqay deydi-ya bir bor kuyi yonay deydi-ya yana qaytib sevay deydi-ya yuragimga tushunmay qoldim yana qaytib sevay deydi-ya yuragimga tushunmay qoldim yetaklaydi yana tog'larga armon bo'lgan o'sha bog'larga qon bag'irni bo'yab loylarga yuragimga tushunmay qoldim tanamdan jon chiqay deydi-ya bir bor kuyi yonay deydi-ya yana qaytib sevay deydi-ya yuragimga tushunmay qoldim Ismini qayoqdan bilasiz? Sanjar, o'g'lim. Mana shu qizga uylanasan. Chiroyli, buva. Hay, enang aylansin-a. Virvazar. Amin, xo'sha qaringlar, iloyim. Ko'rdingmi?
buvamlarga yoqasan deb senga aytgandim-ku. Adashmading, o'g'lim. Biz xudanda bo'lsak yomon bo'lmaydi. Dadang bilan gaplash, o'g'lingga nasihat qil yaxshilab. Xo'p aka, doim kelajakni o'ylab ish qilish kerak. Iloyim baxtli bo'lsin. Yo'q. Ana nevara keliniz ko'rib qo'y, oyi. Qoyilman Sanjar. Bo'sh nimat o'g'il. Abola jonim. Kel bu yoqqa. Olib kelmaysan nima lekin? Tanlaganing boshqasi emasmidi? Nima bu? Nima? Nima? To'yib izmoqchimi? Buvajon. Men bu qizga uylana olmayman. Voy, bu nima deganing, Sanjar? Bolam, Fotirjon, kelin. Aytishdingizmi, uylanmayman deyapti. Esingni yig', o'ylab ish qil. O'g'lingni ham o'zingga o'xshab baxtsiz qilmoqchimisan? Dada, nimaga endi o'g'lingiz baxtsiz bo'ladi? Men ham baxtsiz emasman. Mana, Xudoga shukr, oilam, bola-chaqam bor. O'ylab gapiryapsizmi? Negadir men buni sezmayapman, o'g'lim. Men baxtliman, shubham yo'q bunga. To'g'risini gapir. Sizda qasdingiz bormi, dada? Hozir bu gapi o'rinmas-u, dada. Meni topgan kelinim yomonmi? Kelin. Ay, quda. Faqat to'g'risini ayting. O'g'limni yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Siz buni pulini, davlatini yaxshi ko'rasiz, bildingizmi? Dada, bu qizning otasi kimligini bilasizmi o'zi? Nima qilyapti? Boylikka uchma. Keyin afsuslanib yurasan. Hayot kech emas. Meni kechiring. Yuzingizni yerga qaratdim. Lekin baribir. Ularning gaplariga quloq solma, o'g'lim. Bo'la olmayman. Dadam men yaxshi ko'rgan qizni olib bermay, boshqa qizni olib beryaptilar, buva. Qo'ying, oyi. Buvajon. Iltimos. Meni kechiring. Ishonchingiz oqil olmadim. Bo'ldi, qil. Buvajon. Ilohim, baxtli bo'l, o'g'lim. Men ham sizlardek baxtli bo'lishni xohlayman. Meni kechiringlar. Dada. Bo'ldi, da endi. Iltimos, siz ham meni kechiring. Kechirdingiz-a? Aralashmang gapman. Baribir baxtli bo'la olmaysiz. Nimaga tushunmaysiz? Siz ham meni kechiring. O'sha qiz bilan baxtli bo'ling. Bu bilan meni baxtli qildingiz. Vaqtida tushunganingiz uchun sizga ham rahmat. Siz ham sevganingiz bilan baxtli bo'ling. Rahmat. Nima qilyapti buni o'zi? Bir o'zi qolib ketdi-ku bu bechoralar. Menga qara qizim, yig'lama. Yig'lama, opa qizim, yig'lama. Senga ham er topiladi. Endi nima qilamiz? To'y bo'ladi. Hammani ichidashamanda bo'ldim. Demak, to'y bo'ladi. Bor, ichkariga kir. Xarajat xona vayron bo'ldi. Ichkariga kir. Sen ham kir. Yuring, opa. Bo'ldi, o'zingizni bosing. O'sha qochoq kiyovni. Mendan rozi bo'ling. Ah.
Aydın? Yegecim sen Aydın? Aydın! Yok! Doktor var şu yerde. Tüş. A? La belki? Maşineden tüş. Hop. Senge gapı torusun aytadigan bo'lsam, dadang g'irt nonkor odam ekan. To'g'ri-da. Agar ko'rnamak bo'lmasa, meni qizimni rad qilarmidi? Yolg'iz qizimni baxt to'yini buzarmidi? Agar meni o'rnimda boshqa odam bo'lganida bilasanmi seni nima qilgan bo'lar edi? Yer bilan bitta qilib tashlagan bo'lar edi. Do'st dushman oldida kim degan odam bo'ldi. Odamlar endi ustimdan kulib yurishadi bir umr. Bizda. Shuni hech o'ylab ko'rdingmi? Har qancha urushsangiz ham haqqingiz bor. Lekin qizim ko'chada qolib ketgani yo'q. Bilasanmi kimni kuyov qildi? Men aytsam ishonmaysan. Asror akaning o'g'lini. Kuyovmisan kuyov? Qudamisan quda? Sen bilan birga ishlaymiz deb quda bo'lmoqchi edim. Lekin Xudoga ming shukrlar bo'lsin, sen bilan quda bo'lmaganimga. Qizim baxtli. Bilmadim, dadang senga hali kimmi ro'para qilar ekan. Hamayli. Seni bu ishda aybing yo'q. Rahmat aka. O'tir. Qarzdorman. Tovba. Uzr. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xo'jayin qo'l qo'ydilar. Faqat o'zingiz hujjatlarni yana bir tekshirib bering. Alaykum assalom. Mayli, men ketdim. Xo'p, xayr. Fotihaga. Ha, tinchlikmi? Onangizni berib qo'ydik. Nima? Sen o'ylab gapiryapsan, bola? Bo'lishi mumkin emas. Mahalladagilar so'rashyapti, qayerdan chiqaramiz deb. Shuncha pul bekor ketdi. He, menga qara. Borib ayt ularga. Eski hovuzdan chiqaramiz de. O'zingga borib qarash turgin, xo'pmi? Xo'p. Hali yana 2 oy vaqt bor edi-ku. Bu doktorlarga ham ishonchi yo'q ekan-da. Ola qolsang-chi. Alo? Ha, Baho. Uzr aka, aytgan pullaringizni yig'ay o'tirdim. Eshitdingmi? Nimani? Tinchlikmi? Oyimizni berib qo'yibmiz-ku. A? Menga qara. Ma'rakaga sarflangan xarajatlarni hammasini yozib qo'y. Hadib lallay vermasdan pishiq puxta bo'l bola. Bu yerda ko'p o'tirmaginda, aytganimni qilib bozordan xabar ol. Tushundingmi? Xo'p. Dada. Labay o'g'lim. Mana oyimni 7-si ham o'tdi. Men ishga bormasam bo'lmaydi, xo'pmi? Xo'p, mayli. Bitta tilovat qilaring. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahir robbil alamin. Arrohmanir rohim. Falazullin amin. İlahi amin. İlahim bu yeni cahı cennette basın. Allah ekber. Kop yaşa. Yana macerat uğrama. Şurvalar sen. Hop. Boptu dede. Mayla bolam. İşke yakşı barık. Mayla amaki. Hop hop. Kos kula boptur. Hop. Ah.
Çobanı kim yaptı üstümge? Aydın! Deyim ahvalimni, Oydin. Sensiz judayam qiynalib ketdim. Joy qo'yibman-u, lekin esimda yo'q. Uxlab qopman. Bozor qilib, dasturxon tuzab qo'yibman, esimda yo'q. Parishon xotir bo'lib qoldim. Yo, bormadimmi bozorga? Bordim-a? Yo'q. Bormadim u. Bormagan bo'lsam bularni kim olib keldi? Ha? Onasi. Quvonch tark etgan bu uyda qanday yashayman sensiz? Mana ko'rdingmi? Aytuvdim senga. Birinchi erkak kishi ketish kerak deb. Unamading. Tashlading-u ketding. Chunki ayol kishi yolg'iz qolsa bir amallab kunini o'tkazadi. Erkak kishiga qiyin. Ayolisiz bir o'zi qiynalib qoladi. Mana qara. Nima qilishimni bilmay turibman. O'tirishimni ham bilmayman. Qilayotgan ishimni ham. Ko'z oldimda faqat sen. Unuta olmayapman. Ketishing kerak emasdi, Oydin. Ketishing kerak emasdi. Yolg'iz o'zim huvullab qoldim. Men bu dunyoda faqat senga kerak edim. Endi hech kimga keragim yo'q. Ish qilyapti. Hali ham Angliyada o'qib yuribdi. Ha, mayli. O'qisin. Lekin odam bo'lmaydi. Rahmat aka. Menga qara, labbayki. Anavi seni dada emasmi? Ana yerda yotibdi-yu. Yo'q. Tush, yordam ber. Qara ahvolini. Xo'p aka, birog'i so'zingiz. Lekin bu odam meni otam emas, ko'chadagi alkashku. Dadamni tanimaymanmi? Ta-ta, turing, o'rningizda turing. Nima qilib o'tiribsiz bu yerda? Odamni sharmanda qilmasangchi. Alkash aka. Bolajonim. Dadamga o'xshar ekanlar. Bo'lib qoluvdi. Qo'ling piyodaga chiq. Mana pul, mashina ushlab uyga jo'nayapti. Qo'ling. Taniyman dadasin. Qanaqa odamsiz gapga tushmaydi galib. Ey, sekinroq, ehtiyot bo'ling. Yiqilib tushmang tag'in. Oppa so'qolingiz bilan ko'cha ko'yda ichib yurganingiz uyalmaysizmi ota? Pyar pyar na raha zindagi hame kichik voy oting nima sen ha seni ham bolalaring tashlab ketdimi meni ham hech kimga keragim yo'q Mehr ko'p ko'rguzdim, ammo mehribonni topmadim. Taqdirimiz bir ekan.
bolajon. Alkash ekan. Dada. Dadasi do'ppingiz bilan cho'poningizni qiyiqchaga tugib bir chekkaga olib qo'ydim. Yana qidirib yurmang. Tobutimni boshida o'g'illaringiz turibsiz. Siz albatta do'ppingizni kiyinga esingizdan chiqmasin. Do'ppi sizga biram yarashadiki. Tobutni ko'tara ko'rmang. Dilingiz og'riydi. Sizga og'ir ko'tarish mumkin emas. Mendan keyin sizga g'amxo'rlik qiladigan hech kim yo'q. So'nggi iltimosim, onajonim bilan otajonimni poylariga dafn eting. Men sizdan roziman. Bolajonlarim, onasiga to'ymay o'sgan Fotih bola, onaginang aylansin Bahodir. Beadad shukrlar bo'lsin kim go'zal bir hayot ato etdi Xudoyim. Endi oxiratimni ham obod aylasin. Bolalarimning otasi, siz bir umr meni qalbingiz to'rida asrab avayladingiz. Sizdan mingdan ming roziman. Dadasi, sizdan so'nggi iltimosim. Kelinlaringizdan ranjimang. Mendan yodgorlik bo'lib qolayotgan ushbu tilla taqinchoqlarni kelinlarimga bering. Toki ular ham mendan rozi bo'lsin. Abadiy. U jism o'lgandan keyin ham mavjud bo'lib qolaveradi. Mana birinchi qoring muborak bo'lsin oydan. Ertaga ham mana shu vaqtda kelaman. Orom ol. Ertaga ko'rishamiz. Inson ruhi tana bilan birga yemirilib ketmaydi. Undan mangu nimadir qoladi. Ha, to'g'ri. Qoladi.
Doktor qalaysiz, ahvollaringiz yaxshimi? Xudoga shukr. Qarang, yaqinda ayol olamdan o'tgan xudomni tanirmidingiz? Ha, bo'lmasam. Qurdan nima bo'ldi-yu, o'zini o'zi salminday. Nima qilsa bo'ladi, doktor? Shundan boshqa yangilik yo'qmi? Ha, kechagina eshitdim-ku bu gap sizdan. Yo'q, ha? Sizga ham aytganmidim? Hoda. Unda uzr, aybga buyurmaysiz. Qarishingiz yo'q. Oydan, sen. Axir o'lgansan-ku. Lekin men seni ko'ryapman. Hech ham o'zgarmabsan. Siz meni emas, ruhimni ko'ryapsiz, dadasi. Ruhingni? Ha. Gapiravering. Qo'rqmang. Demak, ruhlar bilan gaplashish mumkin ekanda. Ha. Sog'indingmi? Men ham seni sog'inganman, onasi. Endi ketmaysan, ha? Yo'q, dadasi. Men ketishim kerak. Unda nega kelding? Nimadan bezovtasan? Yo ko'ngling to'lmayaptimi mendan? Yo'q. Sizdan ko'nglim to'q. Faqat istirob chekayotganingizni ko'rib, tinch yota olmayapman. Yana kelasanmi? Ha, albatta kelaman. Qachon? Ertaga. Ertaga yana uchrashamiz. Buguncha uchrashmaymizmi? Endi men qaytishim kerak. Men kuzatib qo'yaman seni. Yo'q. Sizga mumkin emas. Nega? Chunki u yer ruhlarning makoni. Bahodir? Qiziq. Kim bo'lishi mumkin? Alo. Alo. Kelin. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Rahmat. Uzr. O'g'lingiz hozir uyda yo'q. Yo'q, yo'q. So'ramoqchi edimki, haliga shoshmang kelin. Bugun siz uyimga kelganingiz yo'qmi? Bo'pti, uyda mehmon. Biznikiga kelmadingizmi bugun? Nima deyapsiz? Nima qilaman u yerda? O'zi boshimdan oshib yotibdi. Uzr bola. Alo. Dada sizmi? Kelin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Bolam, bugun mabodo bizni uyga kelmaganmi deylar? Yo'q, nima edi? A. Tinchlikmi o'zi? Ko'ylagimni Alo. Yuvmaganmi deysiz? Alo, gapirsangizchi dada. Nega indamaysiz, nima? Qanaqa ko'ylak? A shundan boshqa ishim yo'q. Shunaqa sabr qilmaydi-yu. Yana nima kerak sizga? A bizni ham tinch yashashga qo'yasizmi, yo'qmi? Oydan, sen kelgansan, ha, onasi? Meni ko'ylagimni ham sen yuvgansan. Ana, seni hiding kelyapti, onasi. Seni hidingni taniyman. Oydan, shu yerdamisan? Iltimos, chiq. Qayerdasan, Oydan? Bilaman, onasi, sen kelgansan. Ko'ylagimni sendan boshqa hech kim yuvmaydi. Dasturxonni ham sen yozgansan. Qayerdasan, Oydin? Chiq! Qayerdasan, onasi? Joyni ham sen damlagansan. Nega meni tashlab ketding? Sensiz yasholmayapman. Menga bu dunyoni keragi yo'q. Meni ham o'zing bilan olib ket. Qiynalib ketdim. Yana bosing qattiqroq. Borna yurish-turishimda. Mayli. Faqat sen ketma, xo'pmi? Nima desang shuni qilaman. Qaraychi, kim keldi ekan? Men hozir. Sen bekinib tur. Kimsiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Yaxşımısınız? Rahmat. Katta serjant Mahmudovman. Eshitaman. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Tinchlikmasda, Otaxon. A? Nima bo'ldi? Qo'shnilaringiz ariza yozibdi. Nimaga? Baqir chaqir qilamirsiz, to'polon qilarmirsiz. Yo'q, men bu yerda xotinim bilan, yo'g'i, bir o'zim yashayman, o'g'lim, xohlasangiz. Ichkarida begona odamlar yo'qmi? Yo'q. Tag'in bilmadim, hozir qarab ko'raychi. Bunaqasi ketmaydi. Tekshirib chiqishim kerak ustav bo'yicha. Mana, tekshirib ko'ring, hech kim yo'q. Bu nimasi? Kechasi ya? Yig'ishtirayotgandim o'yinni. Joyingizdan qimirlamang. Hop, kim ishi bu? Bilmadim. Demak, uyda kimdir bor, to'g'rimi? Yo'q, chiroq o'chdi. Domimizda doim shunaqa bo'tiradi. Tushunarli. Tez-tez o'chib turadimi? Har kuni bo'lmasa ham kun ora o'chib turadi, o'g'lim. O'rganib ketganmiz. Kitoblar yoyilib yotibdi, hamma yoq alg'ov. Aytdim hozir, uyni yig'ishtirayotgandim deb. Birorta yaqiningiz yo'qmi, Otaxon? Nega endi? Ikkita o'g'lim bor. Ikkovi ham alohida yashaydi, oilali, obro'li odamlar. Agar ishonmasangiz. To'xtang. Hop. Bu yerda men gapiraman. Siz javob berasiz. Mayli. Bu yerda baribir kimdir bor. Yo'q, hech kim yo'q. Mana qo'shnilarimdan so'rang. Men xotinim bilan yashardim bu yerda. Xotinim vafot etgan. Hozir bir o'zim yashayman. Bor gap shu. Bekorga shubhalanyapsiz mendan. Hech kimga zararim tegmaydi. Ba'zida bolalarim kelib xabar olib turishadi. Bir pas jim turing. Xo'p bo'ladi. Nega deraza ochiq? Nima edi? Oynani ochib bo'lmaydi. Oydan sen hech narsa qilmadingmi? Qo'rqmang o'g'lim, qo'rqmang. Hech narsa bo'lgani yo'q. Kitob tushib ketdi. Kim bor uyda? Boshqa hech kim. To'g'risini ayting. Nima qilaman, aldab sizni. 60 dan oshgan bo'lsam, ulfatlarim bo'lmasa meni. Agar ayol kishi bo'lsa, Otaxon gapiravering, tushunaman. Chiroyonsin. Siz bilan yana gaplashamiz. Nega ishonmayapsiz? Kimni yashiraman men sizdan? Xudo saqlasin o'g'lim. Men yana kelaman. Mayli, bemalol. Yo'q, shoshmang, bir pas o'tirsangiz bo'lardi. Choy damlayman, gaz bor? Yo'q, rahmat. Qo'rqmadingmi onasi? Juda yaxshi. Qani yur. Yura qol. Tuni bilan kutdim. Uxlolmadim sensiz onasi. Qo'rqma. Men bilan birga bo'lasan. Bir shahar aylanib kelamiz, xo'pmi? Yuraver. Hozir eshikni qulflab olay. Endi sekin tushamiz. Qani yur. Yana qo'shnilarim ko'rib qolmasin. Onasi shoshmay tur. Xotini o'lgandan keyin kirdi chiqdi bo'lib qoldi bu ham. Xo'sh. Uchastkavoy ko'rinmayapti. Ariza yozgan xotin ham yo'q, juda soz. Bo'ldi onasi, chiqaver, shahar bog'iga boramiz. Ikkimiz birga rasmga tushamiz, xo'pmi? Bir esdalik bo'lib qolsin bolalarimiz uchun. Ketdi. Boring, yaxshiyam olib ketdi. Ishingizni yopib oling. Hech kimga ochmang. Nega chiqmasa ekan, mana ko'rasan, ajoyib rasm bo'ladi. Ko'rganlar, uy. Bitnadi menji. To'g'ri. Sen xavotir olma. Yo'q, men yaxshiman. Hech narsa bo'lgani yo'q. Men o'zim turaman, qo'yaver. Qani yur. Oydin, sen yonimda bo'lsang bo'ldi. Menga boshqa hech kimni keragi yo'q. Nima qilay? Faqat sen bilan to'yib-to'yib gaplasha olaman. Boshqa dardkashim yo'q-ku axir. Sen kelsang, kayfiyatim ko'tariladi. O'zimni tetik his qilaman. 5 minutda tayyor bo'ladi. Rasmga tushiramiz. Rasmga qani kelib qoling. Sen shu yerda turib men gaplashib beraman. Shahar kimga shahar? Qaray, o'g'lim. Labay, iltimos sizdan. Tirishimni bering deb aytsangchi. Assalomu alaykum, ota. Rasmga olib qo'ysangiz, maylimi? Xo'p bo'ladi. Nima? Ikkimizni rasmga olib qo'ying. Yattaba. Yerga qo'yib turgan. Hozir. Yaxshi. Boshingni qo'yib tur. Ya bu nima turishyapti? Ota, ota, ya! Ya qanaqa odamsiz? Ne qilishyapsiz? Ya bunda tortursangiz bo'lmaydimi? Yo, tovba! Qanaqa odam, siz naqa tushadimi? To'g'ri turing, to'g'ri turing, to'g'ri! Seni yonimda turganingni ko'rmayapti-da, o'zi. Tushiring, qo'l! Ya bunda qarasganda! Qo'l ishchiring, qo'l ishchiring. O'zi, chiroyli odam ekansiz, ha? Ha? Hop, shunday qotdik, qotdik. Osh! Abadayni, shabadayni, shabchabadayni! Qo'l ishchiring! Olaver, olaver.
boshingni qo'y. Gapirmay turing. Men kino olayotganim yo'q, foto olayapman. Qo'lingizni tushiring, qara qoramsiz. Voy, voy, voy. Uch barobar to'laysiz. Xo'p, xo'p, men roziman, sen olaver. Yotib oling-da, yotib ola qoling. Osh. Obara! Obara! Qocha! Meni qabul qilmasang oling. Qoch. Vet. Yo'qota. Hazir. Osh. Hazir, hazir. Diqqat! Barikka! Kultri, kultri! Aha, kultri! Ay, yashay! Ne hazır? Atta gedem! Manzili yazmadan oğlum, Sebzor Koça, ikinci kayılış, birinci uy. Tuzadır, Sebzor Koça, ikinci kayılış. Şu yerden sorayısınız yine, oğlum Jonata oğlu, Fatih, oğlum Jonata oğlu. Fatih oğlum, pulunu rasmi oborganizda olasiz. O'g'lingizni hamma taniydi? Ha, taniydi. Hamma taniydi, ota. Rahmat oğlum. Hisob-kitob ham o'sha odam. Salomat bo'ling. Oydin, yur endi ketamiz. O'zim seni kuzatib qo'yaman. Kun botishiga xalancha bor. Yoshligimiz o'tgan joylarni aylanamiz. Esingdami? Ahor bo'yida sayr qilishni yoqtirardik. Kesharo beraman. Men qo'lingga ol. Ushla. Sen mendan xavotir olma onasi. Bolalaring har kuni kelib, issiq sovug'imdan xabar olib turishibdi. Baraka topishsinglar. Shoshma, bu yoqqa o'tib ol. Mana bu kishini o'tkazib yuboraylik. Bilasanmi onasi, kecha to'xtatib so'rashmoqlay. Assalomu alaykum qariya. Va alaykum assalom. Salomatligingiz yaxshimi? Uy ishlar tinchmi? Sog' bo'ling. Rahmat. Ko'rdingmi? Bu kishi ham menga o'xshab, kampiri bilan diydorlashib ketyapti. Uyam kampiridan keyin yolg'izlanib qolgancha mamda. Ey onasi, hech kimni juftidan erta ayirmasin ekan. Seni yolg'iz qoldirib ketkim kelmayapti. Men manzilimga keldim. Siz bilan endi shu yerda vidolashamiz. Ey onasi, men yana kelaman. Xo'p, yaxshi bor. Ertaga yana xuddi shu vaqtda shu yerga kelib sendan xabar olib ketaman. Gaping to'g'ri ekan. Yo'q, qaytma. Ketaver. Qarang, ana ko'ryapsizmi dedingizmi? Ha, ko'ryapman-e. Voy ulay, odamlar gapirganda ishonmagandim. Ko'rdingizmi, ko'rdingizmi sharmanda-ku? Xo'p, nima qildingsan? Voy, ertaga sizga kim qizini beradi? Ko'cha ko'yda sharmanda qilib yuruvchilarni qarang dedingizmi? Ey, xotini o'lgan bitta dedingizmi? Shu yetmay turdi o'zi. Boring, olib chiqing, olib chiqing, olib ketaylik. Ketaver. Tushundim. Tushundim onasi. Aytganingdek qilaman. Bo'pti. Xayr. Boring dedim men sizga. Nimaga haqqayib turibsiz? Ey, bir pachcha kayani o'chir tur. Ko'rishish shartmi yo? Keyingi safar to'xtab chiqaman. Dada, nima qilganingiz bu, ha? Kap-katta odam ishimi shu? Ha, kim bilan xayrlashyapsiz? Kim bilan xayrlashyapsiz? Kim bor bu yerda? Hamma ham bir kuni o'ladi. Nima, bitta sizning xotiningiz o'libdimi? Bitta sizmi? Kim onasi o'lmaydi? Mana chidayapmiz-ku biz ham. O'zi shunda ham mahallaga masxara bo'lib oldim. Katta ishda ishlasam. Ko'chaning o'rtasida turishingizni qarang. Kim aytdi? Siz meni otam deb. O'tiring mashinaga. Kelarsiz bir turish yergacha. Quchoq ochib kutib olsa ham. Ey, hamma ishning vaqt soati bor. O'tiring mashinaga. Bo'ldi-da endi dadajon, yuring, ketdik. Ko'cha ko'yda bunaqa devoniga o'xshab tentirab yurishingizga balo bormi? Hammani ishdan qoldirib. Siz ham o'ylaysiz bo'lardi, dada. Shoba. Oying bilan xayrlash, bolam.
Hech kim yo'q-ku. Qaydan tezroq birov ko'rmasin. Shoshmay tur. Dada, keliningiz gapiga ishonmagandim. To'ppa to'g'ri aytgan ekan. O'g'izim ko'rib mana bugun ishondim. Yo, odam ham shunaqa bo'ladimi? Kech qolib ketdik. Mayli, keyin gaplashamiz onasi. Sen kirib ketaver. Dada, qo'ysangchi, nima kerak bor mana shunaqa qilishni? Odamni qo'rqitdim. Oy, xavotir olyapti-da, bolam. Buvasi jinni olib qo'ygan sayt, jinni. Toshiga kimal. Yana bir marta bobomning jinniga ajoyib chiqarib qo'yasiz. Kichili. Yana bir marta tizalaring ajoyib chiqaraman. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Men hozir. Tezroq bo'la qoling dadasi. Xo'p. Bo'ldi. Yuringlar. Ha? Yetib keldik dadajon, tushing. Meni qayerga olib keldinglar? Qo'rqmang dadajon, hammasi yaxshi bo'ladi. Tushavering, keyin bilasiz. Keling. Qayoqqa? Og'aynim Ziyodni oldiga kirib chiqamiz. Yo'q. U yerda men dadajon, nima qilaman? Zamyoningizda bo'lamiz, qo'rqmang. Shunda kiramiz, u chiqamiz. Og'aynim ko'rib qo'yadi sizni. Yuring dadajon. O'tiraman, xo'pmi? Yuring. Kerak emas. Men bora olmayman, bolam, kerak emas. Yo, meni oying kutyapti. Bu nima qilganingiz, dadajon? Nima qilaman u yerda? Nima uchun o'jar bo'lmasangiz? Yuring, yuragim og'riyapti, yuragim doim. Bir pas hamma yog'ingiz ko'rib qo'yasiz. Yomon joyi yo'q, yuring. Yura qoling. Otaxon, qo'lingizni ko'taring. Shundaymi? Yaxshi. Pastga tushiring. Juda soz. Endi qo'lingizni xush burningizga olib boring. Mana. Ikkinchisini ham. Qoilman. Endi menga qarab turing. Yo'q, yo'q, jon o'g'lim, tushunmadingiz, meni asablarim joyida. Ha, bo'ldi. Tushundim. Demak, boshingiz og'rimaydi. Ha, to'g'ri. Stress holatlariga ham toqat bilan yengib o'tasiz. Shundaymi, otaxon? Ha, sizni boshqa hech narsa bezovta qilmaydimi? Xudoga shukr, boshqa hech nima bezovta qilmaydi. Faqat bitta shikoyatim bor. Kechalari uxlolmay chiqaman. Uyqum qochadi. O'shanda men bir sevgan she'rimni o'qiyman. O'qib beray. Ha. Qani eshitaylikchi bo'lmasam, aytavering, aytavering. Tortinmang, tortinmang. Tuproqqa egilgil, tuproqni o'pgil. Ko'zing ochiq ekan, gunohing yuvgil. Qasrlar, gilamlar, guldor koshinlar, kafil bo'lmas qo'shamoshin xotinlar. Tepangda jahannam chaqqanda chaqmoq, qabrda yostig'ing bo'lar tosh tuproq. Mana shu she'rni juda yaxshi ko'raman. Ey otaxon, siz sopasoqsiz. Rahmat o'g'lim, rahmat. Hozir men o'g'lingiz bilan o'zim gaplashaman. Iltimos, gaplashing. Siz shu yerda o'tirib turing, men hozir. Menga qara. Otang sopasoq. Uyga qaytarib olib ketishing mumkin. Hayronman. Ularni bu yerga nimaga olib kelding o'zi? Sog' odamni jinniga chiqarish yaxshimi? Yoki nima? Ziyodga bir og'iz aytsam, ob qolaveradi deb o'yladingmi? Oy, baraka topgur, nimaga tushunmaysan? Bemahalda dadam ko'chaga chiqib ketib qolyapti. O'zi bilan o'zi gaplashib yuribdi. Menga qara, gaplashadigan odam bo'lmasa, kim bilan gaplashsin? Sen qancha desang, faqat dadamni olib qolsang bo'lgani. Otaxon, shu yerda kutib turing. Hozir pasportingizni olib berishadi. Ha, men ham shuni aytayapman-da. Bekorda bekorga olib kelib nima? Jinni bo'lmabmi men? Og'zingga qarab gapir. Sen o'zi bolaligingdan ota-onangga bemehrroq eding. Hech ham o'zgarmasdan fotiq. Agar miyang bo'lganda, otangni yaxshi joylarga olib borib, dam oldirarding.
Nima qilishni o'zim ham yaxshi bilaman. Sen ishing bo'lmasin. Og'zingga siqqanini ol da, aytganimni qil. Tamom, vassalom. Sen kasalagansan-ku. Ular soppa-soq deyapman. Sen kasalsan. Agar olib qolmasang, tanish bilishlarga aytirib, seni shu bugunoq yo'q, hozirni o'zidayoq ishdan bo'shatib yuboraman. Menga qara. Men hech kimdan qo'rqmayman va kerak bo'lsa, har bitta qilgan ishim uchun faqat qonun oldida javob beraman. Tushundingmi? Nima, endi jinnixona ekan deb duch kelgan odamni olib kelaverasanmi? O'zi aslida otang emas, sen kasalsan. Seni davolash kerak o'zi. Pulning o'zingga siylov. Yo'qol bu yerdan. Sendaqa do'sti boridan yo'q afzal. Nonkur. Otasini qadrini bilmagan tentak. Shoshmay tur hali. Xor bo'lasan, xor. Nima bo'ldi? Olib qolisharkanmi? Fotih. Jon bolam, meni bu yerdan olib ket, iltimos. Xo'p, uyizga olib boraman dedim-ku. Olib chiq mashinaga. Rahmat. Yuring dadajon. Sekin tushing, ehtiyot bo'ling. Men xo'jayinim tug'ilgan kunida bo'laman. Bozorga o'zing qarab tur. Ha, yaxshi aka. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Keling, kelavering. Mana shu yerda dam olib gaplashib o'tiramiz. Xo'pmi? Mayli, bo'lam. Hozir eshikni ochib olay. Qayoqqa, dada? Bu yoqqa kelsangiz-chi? Hozir choy olib kelaman. Mazza qilib bir otamlashamiz. Kiring. O'tkir. Mana u kalitni ushla. Dadam, biron joyga chiqmasinlar. Ertaga banket bo'ladi. Tugaguncha ichkarida o'tirib tursinlar. Mehmonlarni oldiga chiqib ketib qolmasinlar. Tushundingmi? Chiqib ketib qolsalar o'zingdan ko'r, ter yinishilib olaman unga. Xo'p bo'ladi. 3 kundan beri tushimga kirib chiqyaptilar oyimlar. Yo'q, qovoqlarini nima deyapti solib, allam balo gaplarni gapiratlarmi? Cho'chib uyg'onib ketaman. Nima qilsam ekan Feruza? Bilasmi, Nodir opa, men nafasi o'tkir bitta Azamxonni bilaman. O'shanga borib o'qitib olsangiz bo'lar ekan. Shundoq chiqaman u kelaman. Yo'q, tushuning otaxon, chiqara olmayman. Buyruq shunaqa bo'lgan. Bolam, ko'p qolib ketmayman. Yarim soatda qaytib kelaman. Ilojim yo'q. Agar hozir sizni chiqarib yuborsam, xo'jayin meni ishdan haydab yuboradi. Yo'q, agar. To'g'ri tushuning otaxon. Meni ham bola chaqam. Tushunaman, tushunaman. Gap yo'q. Ha, kim kerak? Fotografman. Qo'lingdagi nima? Otamni rasmlarini olib keluvdim. Bo'pti, kir. Tuzatib qo'ylaring. Ota qayerda ekanlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling. Keling bolam. Tuzumiz sotdi. Yaxshi keldingizmi? Qani o'tiring. Bular meni qamab qo'yuvdi. Qanday topdingiz meni? Manzilni bergandingiz-ku, ota. Kallam qursin, esimdan chiqibdi. O'g'limnikini yozib beruvdim-a. Tayyor bo'ldimi? Og'ayni, uyda o'tirganimiz yaxshi edi-da. Ichkarida yuragim siqiladi. Xotinlar o'tiraversin. Hey, menga qara. Ha, og'ayni. Yaxshi. Qoyilman. Basseyn, bolalarga deb qurganman. Yozda cho'milib turishlari uchun. Ha, gap yo'q. Bilsanglar, mana bularning hammasi davlatining ko'pligidan dalolat. Rahmat. Bu yoqqa nima qurgansan? Ha, endi bu xudo xohlasa savuni bo'ladi. Savuni? Hali bir ko'raylik. Og'ayni, hali ishlari qurib bitkazilmagan. Remont ketyapti. Uzr. O'tir, Fotih. Sen bilan alohida gaplashmoqchiman. Ke, ozgina qitta-qitta qilib olaylik. Ke, bir yoshlik. Sen bilan alohida gaplashmoqchiman. Jizdan olib ke, jizdan. Ey, tez. Bo'la qol. Bu yoqqa ke.
Bozor qalay bo'lyapti, bozor. Bo'ladi, choy chaqa, bo'p turdi, yaxshi. Xudoga shukr. Nolish yo'q. Hech kim xafa qilmayaptimi? Rahmat og'ayni, rahmat. Ro'g'rin desa menga, qo'yloqda yana bitta do'kon gaplashib qo'ydi. Rahmat og'ayni. Kelganingiz yaxshi bo'ldi. Ota? Bu yerda nima bo'lyapti? Bugun o'g'limni tug'ilgan kuni. Unda nega bu yerda o'tiribsiz? Nega ular sizni chaqirishmayapti? O'g'limni do'stlari, ishxonasidagi hamkasblari bor joyda nima qilaman? Menga shu yer ham bo'laveradi o'g'lim. Ota, o'g'lingiz tug'ilgan kuniga mana shuni sovg'a qiling. Sovg'a qiling. Yana qo'yingmi? Bo'ldi, bo'ldi, mayli qo'y, bor. Og'ayni, bugun rosa yayrayapman-da. Hozir osh ham pishib qoladi, keyin, a? Sirtqiy odamga to'g'il bo'lmay. Kim bu? Bir nima dedimi? Bilasanmi, dadam ajoyib odam. Nega dadayni tug'ilgan kuningga chaqirdi? Keladilar. Dadajonisi, bizlarni zerikturib bu yerdan nima qilyapsiz? Assalomu alaykum. Kim? Tanish qo'y ukam bilan. Tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Sog' bo'ling. Tabriklaymiz. Endi ukadan kelgan sovg'ani tepaga olamiz-da. A, og'ayni, hurmatini qilib. O, men o'sha. Bu kelinim. Ukamni xotini. Mana o'sha Xo'jamol, Xazi akamiz, taniysan. Ha, yaxshi, omon bo'ling ishqilar. To'g'ri. Sen mehmonlarga qarab turing. Biz hozir boramiz. Xo'p. Yuring. Ya, bizlar bilan turib turadi, nima? Yeb qo'yarmiz xotiningni. Qiziqsan ukam. Qani, olinglar. Qani onasi, Aziz ochiga. Qani, qani, qani. Ajjonida. Endi og'ayni, senga katta rahmat. Akamga kelganingdan boshim osmonga yetdi. Oilam ham xursand bo'ldi. Doim birga bo'laylik. Bugun bayram, ochilib o'tirmaysizmi? Do'stligimiz abadiy bo'lsin. Omadimizni bersin og'ayni. Sog' bo'laylik. Qani, oldik. Do'st bilan obod uying agar bo'lsa u vayrona ham yo'q, esimda yo'q. Mayli, omadingni bersin. Qani og'ayni, sen uchun. Bostik. O'tkir. Ichkarida rasa maishat bo'lyapti-da. Bizga buni nima aloqasi bor? Qani jonim, bir o'yna bering-chi. Bola qoling, bola qoling, qani turing. Oy, yasha qizim. Barakalla qizim. Yasha bor qizim. Turi, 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 turi. Deriz oqa, sizdan bir o'ynang. Qani. Ay, yashanglar. Mana oling. Qo'shing, qo'shing. Ay, yashang. Assalomu alaykum. Menga qara. Mana mana shunday joyga borib o'tir. Hey, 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 hey. O'ynayver, bildimi? Baxtli bo'lgan bolam. Kayfim oshib qoldi. Mayli, mayli, yur, havolam kelamiz. Rahmat. Qani, nima qildi? O'tirningdan. Chaqir bu yoqqa chol, olib chiq. Hay, o'rgilsinlar. Hop, qo'ylaringizga qaqildilar. Hammasi muhabbat, tasirida o'zingga. Sevdirib qop qiyomat. Ay, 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 Bemalol aylanib yuravering. Men o'zim javobini beraman. O'z otasini qamab qo'ysa-ya. O'z otasini qamab qo'ysa-ya. Ertaga otam oldiga boraman.
Otam menga o'z ko'ngillaricha sovg'a qildilar. Oyi. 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 Nodira! Nodira dedim! Ha? Nima gap? Tinchlikmi? Oyim! Oyim kelgan ekanlar, qara! Biz bilmabmiz! Tentak xotin! Seni gapiga kirib, men otamni xo'rladim! Qara! Oyim kelgan ekanlar! Biz bo'lsak, otamni jinniga chiqarib, uni qamab qo'yibmiz! Yo'q! Babajon, turing, men keldim! Babajon? Ye? Voy, babajon! Kim qamab qo'ydi sizni bu yerga? Babacığım, ben size ayağı kısayım koyma. Sayacağım, bolam sen mi? Ana ayağı kısayım oraya koyayım. De bereket ha, bolam. Sudik serap bol ilahiyem. Kup yaşa. Dedeciğim. Seni geçireyim. Seni geçireyim. Dede, geçireyim. Beni geçireyim. Oğlum, geçireyim. Yapır, dede. Bolda. Tinçlik mi, nama geyirleyorsun? Bak, boyingiz bol ilahiyem. Bizni yoshligimizda cho'miltirardingiz sizda bitadi. Keling, oyoqlaringizni o'zim yib qo'yaman. Men ko'nglingizga ozor berdim, dada. Meni kechiring. Siz oldingizda gunohkorman. Gunohkorman. Men sendan xafa emasman. Qo'y, bo'ldi qil. Iye. O'zing yerdan qo'yasan. Otang o'rdirsin seni. Yig'lama, bola. Dadajon. Dadajon. Mana ular sizga. Hajga borganingizda kiyasiz. Katta rahmat. Aka. Suv qo'yib turing. Shunda kelsang, ana shu yerda meding. Ha, shu yerda men. Yig'lama, bolam, yig'lama. Kechir. Bolam. Qachile, endi meni o'chirdim. Men bobojonim oyolarni yoman. Bobojonim. Salomat bo'lsangiz, o'g'lim. Yaqin fursatda ko'rgansiz. Bolangiz katta bo'lganda meni qadrimni bilgansiz. Maningdek qiynalib izlagan vaqtida ko'rgansiz. Tarahhum qilsangiz o'g'lim, g'arazgo birla yurmaysiz. Yomonlardan qoching, har guzda bo'lmang oshino o'g'lim, ey oshino o'g'lim. Dadajon, siz bizdan rozi bo'ling. O'g'lim, biz sizlardan rozimiz. Onani qarg'ishi hech qachon o'tmaydi. Ota rozi, Xudo rozi deganlar. Endi hech qachon kam bo'lmaysizlar. O'g'lim, endi sen bu oilani kattasisan. Ota, endi oilani senga topshiraman. Kebarimga bosay. O'g'lim, yana diydor ko'rishamizmi, yo'qmi? Alloh bilar. Yaxshi, borib keling, dada. Kechiring meni. Sanjarni sevgan qiziga uylantir. O'zingiz bosh bo'lasiz. Xudo xolisa. Bizni kechiring, Xudo. Yaxshi, borib keling. Ko'rishguncha. Xayr. Bahodir, o'g'lim. Omon bo'l. Men sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi, borib keling. Keldingmi? Bular meni sog'lig'imni asrab 3 kun ko'chaga chiqarishmadi. Thank you.
bu canım, kanısız. Anne, topperiyle bu canım ben, kanısız, bu can. Babacan. Çenem kurdun mu bala? Bu beni koruyarsan mı? Topperi. Koruyarsan mı? Şöyle kum. Topperiyle bu canım ben, hey, babacan. Can. Can bolam, daima pak halal bolsan, ruhlarını korusun. Babacan! La ilahe illallah. Babacan! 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 Subhanallahil abadiyyil abad. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله رافع السماوات بغير عمد أتجان سبحان الله لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحانك ما عبدناك حق عبادتك سبحانك ما عرفناك حق معرفتك بابام شادي كلا سبحانك ما ذكرنا حق ذكرك aldım bu canımda havadır olardım سبحانك ما ذكرنا حق ذكرك مثلا كل ولنهم يشكرما babacığım. Ya malikel mulk. Babacan. Babacanım. Ya malikel mulk الذي لا يموت. Cennet analar ayağı astıdadır. إن الحمد والثناء لله إن الحمد والثناء سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب يا غفار أنت ولينا فاغفر لنا ذنوبنا وأنت خير الغافرين